Basabasovich. Ho'p. Qo'lim og'riydi, oyog'im og'riydi. Aha. Shunga maslahat bersangiz. Xo'p, bo'ladi. 85 yillik tajribamga tayangan holatda shuni aytaman. Qon aylanishi va oyoqdagi bo'g'indagi og'riqlarni bir zumda og'riqni qoldirishga mana bu apparatimiz juda ham samarali va foydali bo'ladi. Bunda qo'l oyog'ini ham aylantirsa bo'ladi, qo'l qo'yib qo'lni aylantirsa ham bo'ladi. Bunisi bo'ladigan bo'lsa ikkinchi ko'rinishdagi Basabasovich elektronnisimi? bor elektronizm. Mana harakati cheklangan odamlarimiz uchun, yosh kattalarimiz uchun ham elektronisi bor. Oyoqni qo'yib qo'yishadi yoki qo'lni qo'yishadi, o'zi aylantiradi. Oxirgi savolim, qo'l bilan oyoqni bittada aylantiradigan variantingiz ham bormi? Bor xuddi shunaqasi mana. Bunda pastki qismida oyoqni ham baravar aylantirsa bo'ladi, bunda qo'lni ham baravar aylantirsa bo'ladi. Unga kerak bo'ladigan bo'lsa, tegidagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Toshkent shahri bo'ylab dastavkamiz mutlaq bepul bo'ladi. 12 ta viloyatga pochta orqali, taksi orqali chiqazib beramiz muammosiz. Salomat bo'ling, sog' bo'ling.